Bu yerdan profil settingsga o'tib turib bemalol yana xohlagan joyingizda almashtirish mumkin. Mana new password va confirmation password. Bu yerda o'sha bu yoqqa o'tishim bilan menga akkauntga kirishim uchun parol tergin deyapti. Endi o'sha parolni terib qo'yishim kerak. Bo'ldi, strong turibdi, yetadi. Mana shu strong bo'lishi kerak. Parol qanaqangi bo'ladi? Harf va raqamlardan iborat bo'lgan, iloji bo'lsa bitta katta harf ham bo'lishi kerak. Bo'lsa yaxshi bo'ladi. Mana parol agar to'g'ri bo'lsa, ikkovini bir xil hech qanday xatoliklarsiz qabul qiladi. Select your security question deyapti, ya'ni security question. Bu yerda siz ming login parolingizni tergan taqdiringizda ham sizdan mana shu yerda so'ragan savolingizni javobini so'raydi. Ya'ni your favorite writer, ya'ni seni eng yaxshi ko'rgan yozuvching. Bu yerga bossak juda ham ko'p savollari bor. Ya'ni o'zir deb turib boshqa o'z nimangizni ham terishingiz mumkin. Your favorite song, your favorite singer, your favorite actor, ya'ni qo'shiqchi, aktyor, sport jamoasi, do'stin nickname, nima maktabdagi nomi, bu ham o'sha eng kichkina maktabdagi nom, nima no hayvonlarni nomi, birinchi hayvon nomi, ona ismi, xullas shunaqa. Bu yerdan moshina nomi, xullas shunaqangi. Men bu yerdan singerda tanlab qo'yaman. Singer yaxshi ko'rgan artistim kim? Selena. Bo'ldi, Selena deb yozib qo'ysam bo'ladi, lekin Selena ko'rmasam chiqarib berdi. Va bu yerda I understand my account will be locked if I'm unable to answer this question. Mana keep me logged on this device. Ya'ni mana u xuddi shu brauzerga saqlanib qoladi degani, saqlab qolsinmi desa, ha deb javob berdik. Va bu yerda agar men mana shu savolga noto'g'ri javob bersam, meni akkauntim blok holatda qolsinmi degan narsa, men tushunaman shu narsani deb qo'yib qo'yapmiz va save ni bosamiz. Bo'ldi. Hozir bu yerda men обновить parol. Bu yerda public, project reference, experience level, intermediate belgiladik va bu yerda boshqa nimalarni ham qo'shib qo'yish mumkin. Akkauntlarda bu yerda Twitter bor, Dribble bor, bularni ham qo'shish mumkin. Xullas, bu yerda hozir qilinadigan ish mana shu joylarda hammasini to'g'rilab chiqish kerak bo'ladi. Bu yerda ko'rganingizdek уведомление ham keldi. Change it your account debti, your change it password debti bo'ldi. Deyarli hech qanaqa nimasi yo'q. Visible public, only Upwork users, private. Private bu shaxsiy o'zimga ko'rinadi degani, ya'ni profiling kimlarga ko'rinsin deganda umumiy public umumiy ko'rinadi. Faqat Upwork foydalanuvchilariga ko'rinadi va private ya'ni o'zimga, shaxsiy o'zimga ko'rinsin degani menda publicda qoladi. Menga farqi yo'q. Project preference debdi. Bu yerda tak. Qanday proyektlarda ishlashing mumkin deyapti. Uzoq muddatlimi yoki qisqa muddatli? Bunisida ham uzoq ham qisqa muddat deyilgan. Bularda bittasi mana uzoq, bunisi qisqa muddat deyilgan. Ya'ni uzog'i 3 oydan ko'proq, qisqasi 3 oydan kamroq ekan. Men ikkovini ham qoldiraman. Hop, bo'ldi. Bu yoq bo'ldi.